MCM Cobalt MCM varianti, programma urish jarayoni. Programmasi yo'q deganlar uchun eksklyuziv обзор bo'ladi. MCM Cobalt borlar uchun maxsus video bo'ladi. Xudo xohlasa. 4 поколение, 90 talik metan gaz balon. Ko'pchilik haligacha MCM ga metan qo'yishga o'ylanib yurar ekan. Qo'yilgan blok управления miz Stak brendiga tegishli original Stak GoFast 200 blok управления установка qilindi. Elektron sistema, map datchik, suv datchik, включатель gacha polchank hisoblanadi. Форсунка miz 01 original форсунка, original X reduktorda установка qilib berildi. Programma, прошивка, motor korobkasiga qilib berildi. Общий super mega скидка narxida 4 million 600 ming so'mga qilib berildi. Do'stlar, hop, 90 talik gaz ballonni maksimal darajada joylab berildi. Kimga shunday ishonchli, sifatli, tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Gulistonga kelganingizda газовик lar ko'p, adashmasligingiz uchun Gold Avto Gaz ishxonamizni ko'rsatib qo'yganmiz. Yana ham aniq lokatsiyani Telegramdan olsalaringiz tashlab beramiz, do'stlar.